Akalar, yana bittalar bu сразу mana joyidan boshlab qo'ya qolay, baquvvatligini ko'ryapsizlar. Yuk yuklaganda shunday ag'darib berishgacha joyida ekan, tayyor ekan. Yili necha, aka? Yili 19, пробег qanaqa? 250. 250 пробег. Mashinani ko'ryapsizlar, akalar. Краска si qanday, aka? Полный? Краска полный ekan. Lekin mashina baquvvat ko'rinishidan, xudo xohlasa, olish kerak, minish kerak degandan balonlar, uzr aka, uzr. Balonlari joyida ekan, baquvvatligini ko'ryapsizlar, akalar. Olish kerak, soqqani qilish kerak mana. Qattiq qattiq иномарка larni kreditga olib minganda mana bunaqa soqqa qiladigan mashinalarni olib bosish kerak. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6000. Kami? Juda kam bor. Jinda kam bor. Kelishiladi. Variantlargachi? Variant yo'q. Variant naqi borlarga kelishiladi tuzukkina, xudo xohlasa. Dokumentlar qanday bo'ladi? Генеральный o'tkazib beriladimi? General bo'laveradi, o'tkazishadi. Ha. Propan, gaz, benzin, metanda? Benzin. Metan, benzin. Nomerlarni ayta olasizmi, aka? 91lik. 91lik. 201. 201. 69 20. 69 21. Aloqaga chiqishsa, xudo xohlasa, naqi borlarga kelishiladi. Xudo xohlasa, ko'ringlar, akalar, mana. Ko'ryapsizlarmi, mana baquvvatlashganini ko'ryapsizlarmi, akalar?